bugungi videoda sentr polyadan to'sinni poylayman har xil daryo va dengizdan koptonni o'tkazib yuboraman va har xil mashinalar bilan yugurishib ko'raman masofa 60 metr nechta urinishda koptonni to'singa e tekkizar ekanman birinchisi noaniq ikkinchisi esa gol bo'lmoqda to'rtinchi beshinchi oltinchisi ham to'singa e tegmayapti yettinchi urinishga keldik va zarba nahotki koptok to'singa tegganga o'xshamoqda да yigirma besh metrlik oqar suv umuman qiyinchiliksiz koptokni o'tkazmoqdaman endi esa o'ttiz besh metrlik kanal suvi bu joydan ham koptok qiyinchiliksiz o'tib ketmoqda navbat toshkent dengiziga masofa 2,5 yarim kilometr koptok qayergacha yetib borganini bilish uchun podpiska tashlab qo'yamiz jiguli nol olti masofa yigirma metr ortiqcha qiyinchiliksiz navbat damasga masofa yigirma metr malibu ikki turbo o'sha o'sha yigirma metr <laughs> <laughs> sizni fikrizcha kim yutdi